Katta motor ishqibozlar uchun mashinamiz GL 63 mashinamiz sotuvga keldi. Original AMG. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugungi sotuvimizda GL 63 mashinamiz sotuvga keldi. Ishlab chiqarilgan yili 2014, 2015 da растаможка bo'lib kirgan. Dokumentlar toza, xudo xohlasa, bemalol tekshirtirib keyin olaverasizlar. Vaqtida 280, 290 ming dollarga kirib kelgan shu mashinani o'zi eng фулл i, xudo xohlasa, rangi qora, hamma yoq joy joyida, ходовой, ходовой, hamma yoqda nuqsonsiz, xudo xohlasa, bemalol tekshirtirib keyin olasizlar. To'rtta balon yangi Michelin. Mashinamizni narxini 54 900 dollarga beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar, tepasiga kelib ko'ringlar. Xudo xohlasa, mashinamiz ma'qul keladi. E'tiborlaring uchun rahmat. Zo'rdan zo'rlar bizda bo'ladi.